zamon shiddati shu qadar tezki vaqtida berilgan qaror, o'rnatilgan hamkorlik aloqalari, xalq va millatning xalqaro maydonda o'z so'ziga ega bo'lishi, rivojlangan va taraqqiyot yo'lidan dadil borishini ta'minlaydi. Oxirgi vaqtlarda dunyo minbarlarida yangi O'zbekiston atamasi tez-tez quloqqa chalinyapti. Bunga barcha asoslar bor, chunki O'zbekiston ichki va tashqi siyosatda katta islohotlarni amalga oshirdi. Davlatimiz rahbarining tashabbuslari asosida O'zbekistonning turli davlatlar bilan munosabatlarida yangi davr boshlandi. Qator mamlakatlar, shu jumladan turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashiga a'zo mamlakatlar, Ozarbayjon, Turkiya, Qirg'iziston va Qozog'iston bilan ham aloqalarimiz sifat va samaradorlik nuqtai nazaridan yuqori darajaga ko'tarildi. Hamkorligimizning yangi yo'nalishlari, yangi mexanizmlari shakllana boshladi. Mazkur o'lkalar bilan strategik sherikchilik munosabatlari o'rnatildi. Aloqalarimiz ikki tomonlama formatdagina emas, balki ko'p tomonlama tuzilmalarda ham rivoj topishi uchun asoslar yaratildi. Hamkorlik shu qadar tez rivojlandiki, natijada O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2018 yilning 3-sentyabr kuni Qirg'izistonning Cho'lponota shahrida bo'lib o'tgan Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashining 6-chi sammitida faxriy mehmon sifatida ishtirok etdi. Davlatimiz rahbari sammitda so'zlagan nutqida xalqlarimizni o'xshash til, mushtarak ma'naviy qadriyatlar va hamkorlik rishtalari bir-biriga bog'lab kelayotgani, bugungi kunda kengashning siyosiy kun tartibida hech bir muammo yoki kelishmovchilik mavjud emasligini qayd etdi. Prezidentimiz Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi doirasidagi aloqalarni rivojlantirishga doir muhim yo'nalishlar xususida ham to'xtalib o'tgandi. Joriy yilning 14-sentyabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2009 yilning 3-oktyabr kuni imzolangan Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashini tuzish to'g'risidagi Naxichivan bitimini ratifikatsiya qilish to'g'risidagi qonunni imzoladi. Kengashga a'zo davlatlar Ozarbayjon, Turkiya, Qirg'iziston va Qozog'iston tomoni O'zbekistonning Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashiga a'zo bo'lib kirishini qo'llab-quvvatladi. Siyosiy doiralarda mamlakatimizning Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashida ishtirok etish niyati yuqori baholandi. Albatta, ushbu tashkilotning rivoji va taraqqiy etishida mamlakatimiz muhim o'rin tutadi. Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashining 7-chi sammitida ishtirok etish uchun Ozarbayjon poytaxti Bakuga yetib keldi. Davlatimiz rahbarini Haydar Aliyev nomidagi xalqaro aeroportda ushbu davlatning rasmiy doira vakillari kutib oldi. Bugunning o'zida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Ozarbayjon Respublikasi prezidentining Zagulba saroyida ushbu mamlakat prezidenti Ilhom Aliyev bilan uchrashdi. Davlat rahbarlari o'zaro manfaatli hamkorlikni kengaytirishning dolzarb masalalarini muhokama qilib, bu borada birinchi galdagi vazifalarni belgilab oldilar. Mamlakatlarimiz yetakchi kompaniyalari va tadbirkorlari darajasida ishbilarmonlik aloqalarini yo'lga qo'yish, shuningdek sanoat, qishloq xo'jaligi, transport va boshqa ustuvor tarmoqlarda kooperatsiyani rivojlantirishga alohida e'tibor qaratildi. Ikki tomonlama hukumatlar aro komissiya faoliyatini jonlantirish hamda O'zbekiston va Ozarbayjon hududlari delegatsiyalarining o'zaro tashriflarini tashkil etishga kelishib olindi. Ilhom Aliyev Shavkat Mirziyoyevni mamlakatimiz Turkiy tilli davlatlar kengashiga qo'shilgani bilan tabriklab, bu shubhasiz ikki tomonlama munosabatlarni savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar sohalarda mintaqaviy hamkorlikni yanada mustahkamlashga yangi sur'at bag'ishlashini qayd etdi. Davlatimiz rahbari sammit yuksak darajada tashkil etilganini alohida ta'kidladi va Ozarbayjonning tashkilotda muvaffaqiyatli raislik qilishini tiladi. Uchrashuv yakunida prezidentlar ko'p asrlik do'stlik va strategik sheriklikka asoslangan O'zbekiston-Ozarbayjon munosabatlarini yanada mustahkamlash borasida intilishlari qat'iy ekanini tasdiqladilar. Shuningdek, bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Boku shahrida Kavkaz musulmonlari idorasi raisi Shayxul Islom Alloh shukr Poshshazodani qabul qildi. Uchrashuvda millatlar aro totuvlik va diniy bag'rikenglikni yanada mustahkamlash, konfessiyalar aro muloqotni kengaytirish, ta'lim va yoshlarning ma'naviy tarbiyasi masalalari muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari bu boradagi xalqaro hamkorlik darajasi tobora yuksalib borayotganini mamnuniyat bilan qayd etdi. Birgalikdagi sa'y harakatlar zamonaviy xatar va tahdidlarga qarshi samarali kurashish, muqaddas islom dinining sof qadriyatlari va chinakam insonparvarlik maqsadlarini xalqaro hamjamiyatga
xalqqa yetkazishga xizmat qilishi ta'kidlandi. Kavkaz musulmonlari idorasi raisi o'z navbatida O'zbekiston prezidentining islom olamining boy merosini o'rganish va asrab-avaylash bo'yicha tashabbuslarini va bu borada qabul qilinayotgan choralar samarali ekanini qayd etdi. Alloh shukr, Poshshozoda O'zbekistonda ilm ma'rifatni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilayotgani, Samarqanddagi Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi, Toshkentda barpo etilayotgan Islom sivilizatsiyasi markazi ahamiyatini e'tirof etdi. Mamlakatlarimiz va butun mintaqada tinchlik, totuvlik, barqarorlik va taraqqiyotni ta'minlash yo'lida faol muloqot va hamkorlikni davom ettirishga tayyorligini bildirdi. Bugun dunyo hamjamiyati, siyosatchilar, ekspertlar Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi sammitiga juda katta bir e'tibor qaratishyapti, uning kelajagini yuqori baholashmoqda. Ushbu Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashiga kiradigan mamlakatlar aholisini hisoblaganda 150 millionni tashkil etmoqda. Buni agar iqtisodiy tilda aytadigan bo'lsak, juda ham katta bozor mavjud. Ertaga bo'lib o'tadigan sammit kun tartibidan muhim masalalar o'rin egallagan, xususan davlat rahbarlarining nutq so'zlashi qolaversa, ikki tomonlama uchrashuvlar ham o'tkazilishi rejalashtirilgan. Jamoliddin Qalandarov, Akmal Rasxatjayev, Baxtiyor Fayzullayev, Baku shahridan.